Dost dedim. Vaqti kelsa, shu do'stlarimni hammadan ustun ko'rdim. Aldımda niqoblangan do'st atalg'usidagi shu insofsizlarni o'zimga o'xshash do'stga haqiqiy sodiq deb xatolashdim. Adash, sen uchun har vaqt jinim pida deb qo'ygan yolg'onlar uchun ichimdagi sirlarimni emas, yuragimni sug'urib bergili tasliq qoldim. Mana o'zimning ming bir tirishchanligida azroqli ut qaznib qo'ydim. Hamma oshkor bo'ldi. Men umid kutgan shu ko'zlar liq hasadga to'lgan. O qanchalik ish edi? Ko'ring nima davatgan notonish ko'zlar bo'ldi. Mana shu paytdan boshlab hamma o'zini oshkorladi. İçimge patmagan azgın sırlarım, dostlarım ağızda külke. Düşmanlarım aldıda oyun oldu. Etrafımdaki mezhırlık külkeler man qaravatqan. Şu tüpeyli yürküm açık azapqa toldi. Men afsus. Aslida haqiqiy do'st degan janimizga jon. Her halimiz g'amxon bo'la oladigan shu isil fazilatli do'st nomiga dog' yetdi. Shu tufayli ishonganlarim, kutganlarim uchun urush menga yetdi. Ey do'stim, sana ishonganlarim yuragimni laxta etdi. Do'st, ey do'st. Dostum dedim, dost emasken ba'zilar sirlarimni bilib satar ekan. Ba'zilar men oq ko'ngil yoki oqmoq yoki dökmu bilmedim. Gülüp durup canni alsam ben nazarga ilmedim. Apardı çölge taş dedi buraderim dostum digen yürügümni kan kıldı. Adaş digen bu ibaret hamma yerde mod bo'ldi. Bu davrda al-og'ina faqat bir so'di bo'ldi.
degan bu iborat hamma yerda moda bo'ldi bu davrda al-og'ina faqatli bir soda bo'ldi faqatli bir soda bo'ldi. Bugün dost Temizlik'e Nakşam'a ssenariyse katlaşkan dostum Eskarcan, inim Abdüveli, Adılcan, sınırlım Hasiyet, Gülmire'ge Çin könglimde rahmet etmen. Bunun dinkinki söyletiş nakşımızdaki barlık dostlarımızdan yaxşı görüşünü için kadın kılmen. Sizler için yaxşı